Таможня Qoplonbeyga keldik, aziz vatandoshlar. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlarga O'zbekistonda 12 ta viloyatiga. 2,5 sutkada o'sha таможня da bo'libmiz mana. Qoplonbey таможня da. Chiqaverasizlar. Очередь lar ham oz, unaqa ko'p emas mana. Moskvadan kelmoqchi bo'lganlar, O'zbekistondan kelmoqchi bo'lganlar ham bog'lanib ketsanglar bo'laveradi mana. Таможник Qoplonbekka keldik mana. Qoplonbekga xudo xohlasa, nasib bo'lsa, hozir bir soat u yoq bu yog'ida kirib ketamiz. Layklarni urib, поддержка da bo'lamiz, aka ukalar, tanish bilishlarga uzatamiz. Chiqaverasizlar mana. Таможня Qoplonbek, aka ukalar. Ekranlarda ishonchli nomer bo'ladi. Moskvadan kelmoqchi bo'lgan, O'zbekistondan ketmoqchi bo'lganlar ham chiqaverasizlar mana. Layklarni urib, поддержка da bo'lamiz, akalar.